خانه ایده اوشا کلر گی قیت آل سک شون دی بول سا چالو قشنی یماز من این آنم ایگر لگینگز نیست لگن بولار بودینگز من گی رخصت Yüzünü yerge karattın dedin gize oya. Lekin hiç gam çekmeyin. Men sizni emas, xizmatchi xalfalarning yuzini yerga qaratdim. Chunki voyaga yetishimda sizdan ko'ra ular ko'proq mehnat qilishgan. Siz Feridaga sut olib borayotgan bir paytda men sutimni Nuriya olib kelardi. Siz Feridani o'qlayotganingizda meni dilbar allalardi. Shunday ekan, hech g'am chekmang. Gulmisal, dilbar Nuriya ezilsin, aziyat çeksin. Mana ular voyaga yetkazgan qiz. Ha, mana shu, nima qilsin? Zoti zurriyotiga tortadi-da. O'sha qiz nomusini himoya qila olmadi. Endi bemalol vijdon azobi bilan yashab yuraverasiz. Bundan buyon meni taqdirimga o'sha xizmatchilar javobgar. Ha, ular. Soğuk. Onda uyga kir. Kemron. Nega qilmadingiz? Nimani? Notanish odamlarni saqlab qolish uchun hayotingizni xavf ostiga qo'ydingiz. Lekin bugun o'z singlingizning yaralarini davolamadingiz. Nega? Hamma kasallik ham davolanavermaydi. Ularning ba'zilari gangrena bo'ladi. Shunchaki kesib tashlash kerak. Qanday qilib shunchalar bag'ritosh bo'lgansiz? Endi men bag'ritosh bo'lib qoldim. Ko'p kunduz kuni dadam ham men ham uydaligimda shu ishni qildi. Endi bag'ritoshmish. Qanday tiling bordi? Bizning ahvolimizga tushganlarni nima deyishadi bilasanmi, Feride? Kechirmayman. Nejmi yana ham, uni ham kechirmayman.
Aftadan men Necmiyani ko'p narsadan mahrum qildim. Men tufayli mehr ko'rsatilmaganini his qildi. Shu tufayli oilada u ham mavjudligini eslatib qo'yibdi. Balki o'tmishdagi alamlar uchun o'chalayotgandir. Shu masalaga o'zingni aybdor qilishing yetmay turganda. Mana shunday ham bo'ldi. Lekin haqiqat shu. O'ylab ko'ring. Men uning bolaligiga ega chiqdim. Onasini o'g'irladim. Otasini o'g'irladim. Akasini o'g'irladim. Meni hech kim o'g'irlaganing yo'q. Ko'zim chutirgani yo'q sizga. Unda yonimda o'tirma. Gaplashganini o'zi ahmoq. Feride. Feride, qorong'ida yiqilib biror korxol boshlama. Ey qiz. Shuda, tushunmagandan keyin nima qilaylik endi? Nima bo'ldi? Oyog'ing sindimi? Tomirim tortganday bo'ldi. Ilindi qoldi. Biror novdaga ilingandir. Bu nima deganingiz? Tezroq tush, bundan battar bo'lasan. Tushunmayapman. Kel, mana bu yerga oyog'ingni qo'y. Tushunmayapman dedim-ku. Unda o'sha yerda tunab qol. Yaramas. Kel, kel. Tutib olaman. Sekin, sekin. Kelaver. Qo'rqma. Kel. Qanday tushaman? Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Qayerga qo'yaman? Sekin, sekin. Sekin. Bora qol. O'tib ketdi. Oyog'ingni bosa olasanmi? Yaxshi dam ol.
bu taraftan o'ta qolay. Men esa bu taraftan. Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, nanay topkah güllüm. Nanay, nanay, ki var yârim nanay. Nanay, nanay, esmer yârim nanay. Kim o? Buna var. Ben Kamroman. Nari dur. Feride, uxlayapsan mı? Asal ham qo'shdim. Oyijon. Meni kechir. Sen orzu qilgan ona bo'la olmadim. Oy. Bu kecha men bilan uxlaysizmi? Kelaqa.
Qalaysan? Yaxshi. Oyoq boshinga qaraganda shunaqaga o'xshaydi. Sakrab berishim mumkin. Kengroq joy bo'lganida raqsga ham tushib berardim. Ko'rdingizmi? Ahvolim shunchalar darajada a'lo. Unda shifokor ko'rigidan o'tishingiz kerak. Yurak dorisi yozib beraymi? O'zingizga yozing. Nima gap? Osh bo'lsin. Rahmat. Yana chaqaloqning sutini ichib qo'yibsan. Qaysi chaqaloqni? Bir raqsga tushib esing oq qoldimi? Kechamdi. Esqushidan ayrilgan o'zingizsiz. Ferida, iltimos qilaman, bundan keyin men bilan raqs tushayotganingda qo'llaring titramasin. Kechamdi. Tushunmadim. Yana titrayveradi demoqchimisan? Kecham. Biror nojo'ya ish qildimmi? Qayerga ketyapsan? Nojo'ya ishingiz davom etyapti. Hozir hammani uyg'otib yuborasiz. Ola. Qolaversa. Avval o'zingizdan xabar oling. Kaftingiz terlar ekan. Jiqqa xol. Senga nisbatan hayajonim baland, bilasan-ku, Ferida xonim. Men seni qayerdan taniyman? Sutim qani? Sutini o'g'ri ichib qo'yibdi qizim. Qizimmi? Ishonib ketdim. Otangni ismi nima, qizaloq? Kamron. Ana. Yaxshi. Onang kim? Gulba Shakar. Ana bo'lmasam. Narimon yetmagandek, endi Gulba Shakar paydo bo'ldi. Nima qilsangiz qiling. Men ketdim, uxlayman. Ferida. Ferida. Bu tushda bir o'zimni tashlab ketma, iltimos. Tushunmadim. Men ham tushdamanmi? Yaxshi, uyg'onmasimdan o'sha Gulba Shakar xonim bilan tanishish nasib qilsa, haqiqiy hayotni ko'ziga ko'rsataman. Lekin Gulba Shakar o'zingiz-ku, oyi. Nima? Tavba qildim.
Ketyapsanmi Feride? Kechikmasdan bora qolay, necha kundan beri o'qishga bormayapman. Xolangga xabar beray-a. Yo'q. Men ketdim ko'rishguncha. Bu yana birovdan qochib ketyapti. Tinchlik bo'lsin-da ish qilib. Kamron beydan qochayotgandir. Kechasi hovlida gap talashayotgandir. Nejmiya uchun bo'lsa kerak. Xudo rozi bo'lsin. Faqat shu qiz Nejmiyaning yonini oldi. Albatta yonini oladi-da, muammo uniki emas-ku. Shu Nejmiya ozgina sabr qilsa bo'lardi. Shunchalik yonib kuygan ekanmi? Erkakka farqi yo'q, maqsadiga erishib ketaveradi. Ozgina o'ziga mahkam bo'lish kerak edi. Biz uni shunday tarbiyalaganmidik? Ketdik. Hayli tong. Feride. Tovuq. Eshitaman, tovus. 5 daqiqa kutib tursang, ust boshimni almashtirib chiqaman. Maktabingga kuzatib qo'yardim. Siz shu paytgacha Nariman oldidami deysiz? Mayli, bora qol. Men nonushta qilib ketaman. Osh bo'lsin. Kelibsan o'g'lim. Xush ko'rdik oyim. Ust boshimni almashtirib chiqaman. Kamron keldimi? Ketyapsanmi? Shifoxonaga dedi. Anavi Selimning va'dasida turadi, ha? Ha, dedi. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Keladi. Oh, o'g'lim. Peshonamizga nimalar yozilganini bilsam edi. Men ham o'ylayverib ezilib ketdim. Mayli, dedi. Men shifoxonaga boray. Keyinroq xabarlashamiz. Oğlum. Feride'den zora yür. Dada aşırı bir boru yapsız. Fikrimle aytay. Aşırı bir organ bulsam hammayla. Keçinimi gelişkendik. Feride'ni umidvar kılma demek anmadım. Sen ne kıldın? Yarım kechada hovlida birga aylanib yurding. Dada, shunchaki gaplashayotgandik. Nima mumkin emasmi? Zarur gap bo'lmasa, gaplashish ham shart emas. Xo'p, dada. Bundan buyon Feridadan 100 metr narida yuraman. Shunday qilsang yaxshi bo'ladi. Men or nomusimiz dushmaniga aylanibman-da. Men unday deganim yo'q. Bunga ishora ham qilganim yo'q. Kecha qizni otasi sifatida og'ir sinovni boshdan o'tkazdim va imtihondan o'ta olmadim. Keyingi hayotimda sen uchun ham, yetim qizcha uchun ham imtihondan o'tkim yo'q. Dada, boshqa sinalmaysiz. Lekin sen, o'g'lim, choli qushiga bo'lgan mehring va Narimonga bo'lgan vijdoning orasida juda ko'p sinalasan.
Feride'den uzara yurdu yapman ki. Hanması seni ozingden himoya qilish uchun aytilyapti. Çıkavermeganiz uchun xavotir oldim. Yolayapsizmi? İsmini tilga olyapti. Ertalab kecha Feridelab chiqdi. Yo'q, nahotki. O'shani sevarkan, biror narsa qil. Qaydan? Balki issiq sovuq qilarmiz. Qo'lingdan keladimi? Levent afandi bu qizni kaliti menda degandi. U bilan gaplashib ko'rish kerakmikin? Chaqir, men tayyorlanib turaman. Barchaga xayrli tong. Sizga ham. Senga alohida yegulik tayyorlayapman. Sovchilikka kechasi kelishadimi? Odatda shunday bo'ladi-yu, sizning sovchilik qanday bo'ladi, xudo biladi. Ha, oqshomda kelishadi. Kutib olishga men ham chiqamanmi? Ha, go'yo nomusingiz butunda chiqib salomlashasiz. Nimalar deyapsan, tilingni uzib olaman hozir. İçim yonib ketyapti axir. Gaplaring ana bu qora qarg'anikiga o'xshab ketyapti. Bunday bo'lmasligi kerak edi. Axir bu qizni biz tarbiyaladik. Oriyatsiz bir yigitga kelin bo'ladi deb o'stirmagandik. Jonimga tegdi. O'tir. Seni sog'inib ketdim. Yana shunda ketib qolsang, boshqa gaplashmayman. Bo'ldi qil, bo'ldi qil. Men ham sizlarni juda sog'indim, qizlar. Eh, dugonajon, xayriyat qora kunlar o'tib ketdi. So'rama. Fojialar bir-biriga ulanib ketdi. Darsingizga boringlar. Tez, tez. Boringlar. Yana nima bo'ldi, aytib berchi. G'alati bir tush ko'rdim. Biror gap bo'ptimi debman. Xuddi o'ngimda bo'layotgandek edi. Uyg'onishing bilan unutiladi. Uxlashdan yaxshisi bor ekanmi? Bu dunyo joningga tegsa uxla. Tushlar olamida mazza qilib sayr qil. Royolar olami joningga tegib, zeriksang uyg'onib olasan. Xo'sh, nima bo'ldi? Qo'rqaningdan keyin bu yerga qochib keldingmi? Shunchalar qo'rqibmanki, maktabgacha yugurib-yugurib keldim. O'zi nima gap? Avvalam aytgandim-ku, tushimda bir Munisa degan qizchani ko'rdim deb. Yana o'sha qiz meni qizim bo'pti. Otasi kim ekan? Kemron albatta. Albatta. U ham mayli. Ismim Feride emas ekan. Cholo qushimi? Gulba shakar. Ming xil laqabim bor. Ana, o'sha kofir, munofiq keldi. Kasalxonani yer yutib yubormasa bo'lgan edi. Assalomu alaykum, doktor afandi. Ishini davom ettirgani kelgan. Yaxshi gapirdingiz. Mana shu odamdan o'rnak olinglar. Barakalla. Xush kelibsiz, doktor. Kamron bek, xush kelibsiz. Ortda qolgan rost bo'lsin. Salomat bo'ling. Selim keldimi? Yo'q. Kelsa, oldimga jo'nating. Xo'p, bo'ladi. Nejmiya turmushga chiqyapti. Yo'q, kimga, qanday qilib? Selim bekga. Bo'lishi mumkin emas. Bu nima deganing? Qaydam, hech tasavvur qilolmayapman. Ayt, nimani yashiryapsan? Yo'q, dugonajon, nimani ham yashirardim. Unda nega bo'lishi mumkin emas deding? Shunchaki, nechmay turmushga chiqyapti, biz esa qari qiz bo'lib qolyapmiz, shunga aytdim. Bonjour. Shu xotin rosa ich qorada, sen yo'qligingda rosa ham miyamizni achitib tashladi. Kamron begunoh qildi, yana bir nimalar xullas.
Aftadan bazılarının miyasını rosa zaharlap koyup çekili. Koysan ki etibar kılma. Kutu verip çerçedim. İki saatten beri alıp gelişin kıyım bop gitti. Bar menge alma apke.